Mana ana kuni yaqinda sizlarga video ko'rsatdim-ku, yomg'irlardan keyin ustini yopib qo'yamiz. Mana shunaqa qilib simlarimizni aniqlab, hozir yopib chiqdik yomg'irdan keyin. Mana yerlardan bo'lib turib, uje buni ichida urug'lar ancha chiqib ham qolgan. Pakchoylar chiqib bo'lgan, rukolar, nimalar, rediskalar hammasi uje deyarli chiqib bo'lib qolgan. Nu shu namida ichida yomg'irlar ko'p yog'arsa, ana kungi yomg'irlarda qattiqroq ham bo'lib qoldi azgina. Agar usti ochiq tursa qotib rivoji sustlashib ketadi. Shuning uchun dimlab qo'ydik, shu o'zining nami bilan tezlashib issiqda, xudo xolasa iste'molga tezroq tayyor bo'ladi. Yog'iga yana sepib qo'yamiz, xudo xolasa. Keyin parda. Mana shunaqa ozroq joylar bo'lsa ham tiqib qo'ysanglar 5-6 xil. Mana shu yerda 10 xil narsa ekkanman. 1 metr yetadi odamga o'zi. Shu 1 metr eksanglar barakali bo'ladi. Bir xil narsadan. Misol uchun mana shu yerda 10 metrdan oshiqroq joyga 10 xil narsa ekilgan. Oilaviy nima qilishinglar bemalol har xilidan chiqaveradi zillarni.